kanun cezalamaydı bunu. Çünkü kanun içke kırmaydı, o manevi nefselere kırmaydı. Şunun için terbiye muhim. Öşe çekerdiğin sigaretlerine yazıp koyduğun, doğru mu? Bu insanın hayatı için hafli, başka neresi? Hafli bu senin için satasın. Hafli bu senin için satasın. Pul gerekti, pul, maddiyat. Bu ayollarını her kıllı makilasılar, her kıllı. O öğreniş gerek, öğrenmezse bu zina rövajlanırdı, zina köpeğiydi, ondan da değilsiler deydi. Sizler özü nazarlarız yaman deydi, fikirlarız büzülgen deydi. Muammanın yeçimi, birinci yeçimi, ya ki yeçimge koyulgen birinci kadem muammanın borligini engleşti. Manevi cinayet, terbiyesizlik bu, manevi cinayet. Ve manevi cinayetke yegane kuraşken kanun, kaide bizim dinimizde. Çünkü vaz'i din kanunlarda, yani insan çıkarken kanunda bir kişinin hayali, fikri, bir narsanın öyleşi, ya ki bir narsanın maksat kılıp, yomon narsanın maksat kılıp, yakşı dayı kılıp, kılıçlığına ceza yok. Mesela ben maksadım sizge yaxşı gap aytib, hal ahval so'rashligu, lekin ortida nima bor, qalaysan deyapman, qandaysan deyapman, siz endi qanday bo'ldi, ko'rdingmi, sizni ustuzdan kulish bo'lyapti maqsadim. Maqsadim shunaqa bo'lsa, agar dinimizda jazo bor, lekin qonun jazolamaydi buni. Chunki qonun ichga kirmaydi, u ma'naviy narsalarga kirmaydi. Shuning uchun tarbiya muhim. İnsonga. İnsonni ichini poklaydi, tashqarisini, zohirini poklashdan oldin botinini poklaydi tarbiya. İnson uchun tarbiya shuning uchun muhim. Tarbiya yo'qligidan, ribo nimadan, sudxo'rlik nimadan? Tarbiya yo'qligidan. Haqiqiy insoniy islomiy tarbiya yo'qligidan. Poraxo'rlik nimadan? Poraxo'rlikning sababi shundan. Muallim o'zini ishini chin dildan garchi oyligi kam bo'lsa ham chin dildan qilmasligini sababi nima? Xolis bir shu millatni yaxshi farzandlar yetishtirib chiqaray, shu millatni davrug'ini ko'taraygan, shu millatni rivojlanishiga, shu xalqni rivojlanishiga sababchi bo'lay deb harakat qilmaydi. Muallim ham, boshqalar ham, boshqa soha vakillari. Nimadan bu? Bu tarbiyasizlikdan hammasi. Hammasi tarbiyasizlikdan. Masalan yana bir narsaga e'tibor beraman. Oldinlari biz qishloqdanmiz. Pomidor bo'lardi, yeydigan pomidorlar bo'lardi. Hozir issiq urib ketyapti, bo'lmaydi. Yerda oddiy tabiiy ravishda o'smayapti. Issiq urib ketyapti. Bu turi o'zgaryaptimi buni? Masalan, yoki boshqa narsa qilinyaptimi? Yoki har yil ekiladigan urug'lar charchayaptimi, qariyaptimi? Bu narsalarni, bu millatni qolishligi uchun, millatni baqosi uchun bu narsalarni o'rganadigan olimlar qani? Nima uchun shu narsalarni oldi olinmayapti? Faqat parnikka qarab qolyapmiz. Nima deydi? Issiqxonalar deydimi? Issiqxonada yetishtirilgan narsalarga. Uni o'ziga yarasha dorisi bor, boshqasi bor, insoniyatga zarari bor. İnsoniyat ichayotgan narsalar. Masalan, ichimliklar bor, har xil rangli ichimliklar. Qaysi doktordan so'rasangiz, qaysi tabibdan so'rasangiz, hammasi zararli deydi o'shanda. Lekin kundaligimizda eng ko'p savdo bo'layotgan, eng ko'p ichiladigan narsa, to'g'rimi? Nima uchun ichilyapti u? Agar insoniyatga zarar bo'lsa, jigarga zarar deydi, oshqozonga zarar deydi, boshqa buyrakka zarar deydi. Hatto tafakkurga ba'zi bir olimlar fikrlashga zarar deydi shu narsalarni. İçiladigan, bazı bir yiyiladigan şirinlikler, bu narsalar. Her gün hamamız içemiz ona. Bu
zarar deyişlikni özü kifoya qilmaydi. Demak, yoshlikdan, maydalikdan bu insoniyatni tarbiya qilish kerak, boshqacha tarbiya qilish kerak. Tarbiyaga muhtoj odam. Chunki zarar desa ham sotyapti-da. Zarar desa ham. Foydali degan narsadan 100 barobar yaxshi savdosi bo'ladi uni. Zararligini bilib turib. Yetmaydi zarar deyishlikni özü kifoya qilmayapti demak. O'sha chekadigan sigaretaga yozib qo'ygan-a, to'g'rimi? Bu insonning hayoti uchun xavfli boshqa narsa. Xavfli bo'lsa nima uchun sotasan? Xavfli bo'lsa nega sotasan? Pul kerak-da, pul, moddiyat. Kim xohlasa oladi deydi. Xohlasa oladimi? Insoniyat mana shu nafs xohlagan ishni qilaveradi. Lekin o'shani zararligini bilarkansan-ku, insoniyatga zararligini. Pul kerak-da, pul uchun qilinadi bu narsalar hammasi. Demak, insoniyat mana shu modda birinchi o'ringa chiqqandan keyin mana shunday salbiy oqibatlarga yetib keladi. Hisobga, hisob-kitobga, oxiratda hisob-kitob borligiga ishonmay qo'yadi inson. Xudo bor deydi, xudo bor deyishlikni yoki shu musulmonman deyishlikni o'zi bilan kifoyalanib yuraveradi. Musulmonman degandan keyin men odamman desa-yu odamgarchilikni birorta ishini talablarini qilmasa agar odam bo'lmaydi-da. Musulmonman degan kishi ham kifoya qilmaydi musulmonligi. Musulmonman deyishligi. U amal qilish kerak musulmonchilikka. Lekin o'shanga amal qilmaydi. Tarbiya yo'qligidan bu yo'q. Masalan, hayotimizda, jamiyatimizda bo'layotgan ishlar mana yaqinda o'sha qaysidir viloyatda bu xabarlar tarqadi. Bitta ayolni 5 ta kishi dedi zo'rladi dedi. Qishloq joyda. Bu qanday darajaga, qay holatga yetib kelganimizni bir nishonasida, qay holatga yetib keldik. Garchi bu tasdiqlandimi, yo'qmi, bunisidan xabarim yo'q, shunaqa xabarlar chiqdi. Shunaqa xabarlar. Tasdiqlanmagan bo'lsa ham bu xabar boshqa joylarda bu narsalar bo'lib yotibdi. Bu inson, inson qiladigan ish emas bu. Insoniylikni yo'qolishligi, insoniyat tanazzulga uchrashligi, tarbiyasizlik bu. Haqiqiy insonni inson qilib tarbiyalash kerak. Bizga reklama ham, qog'ozdagi reklama ham, televizordagi reklama ham, boshqa joydagi reklamalar ham hammasida ayollar bilan beriladi, agar e'tibor bergan bo'lsangizlar. Tish cho'tkasini ham, tish pastasini ham reklama qilsa ayol. Oyoq kiyimni reklama qilsa ham ayol, boshqa narsani ham. Nimaga ayollar aynan? Ayolni hurmat qilish kerak, ayolning huquqini himoya qilish kerak deydiganlar o'zlari mana shu narsalarni qilishadi. Vaholanki ayolni xuddi bir erkakni o'ljasi sifatida ko'rsatish bu. Ayolga erkaklar ko'proq qiziqishligi va jamiyatda ayollarga nisbatan qiziqish ortib, har xil narsalar, zinolar ortishiga olib boradi bu. Hozir ayolga ko'pchilikni masalan hammamiz ham bilamiz. Ayolga boshqacha erkak bir inson sifatida, bir ma'suma sifatida, mastura ayol sifatida, ona sifatida qaysidir bolani onasi u ham. Bolani katta qilyapti. O'shanday sifatda bir tarbiyachi sifatida qaramaydi. Ayolga boshqacha nazar bilan qaraydi hozir. U e'tirof qilasizmi, e'tirof qilmaysizmi, uni farqi yo'q. Hech kim buni inkor qila olmaydi. Hech kim inkor qila olmaydi. O'sha sizlar o'zi musulmonlarni shunaqa deyishadi-da ba'zilar. Bu ayollarni har xil nima qilasizlar, har xil o'ranish kerak, o'ranmasa bu zino rivojlanadi, zino ko'payadi, unda bunday deysizlar deydi. Sizlar o'zi nazarlaringiz yomon deydi. Fikrlaringiz buzilgan deydi. Yo'q, musulmonning fikri buzilgandan emas, buni Alloh taolo aytgan. Chunki insonda bu faqat musulmonda emas, hamma erkakda ayolga nisbatan qiziqish bor, ayolda erkakka nisbatan. Alloh taolo shuni halol yo'lini aytgan va mana bunday holatlar harom degan, haromga olib boradigan yo'llarni to'sib qo'ygan xolos. Jamiyat yaxshi yashasin uchun, chiroyli yashasin uchun, hayot go'zal bo'lsin uchun Alloh taolo bu narsani qilgan. Agar bu bo'lmasa, agar nasllar vayron bo'ladi. Nasl nasab qolmaydi, zurriyotlar buziladi, oilalar buzilib ketaveradi. Bittasi boshqa erkak bilan, bittasi boshqa erkak bilan ketaveradi ayoli. Nikohlangan ayoli masalan. Qanchasi bo'lyapti, to'g'rimi? Shu darajaga yetib keldikki, kelin bilan qaynona o'rtasida har xil munosabatlar bo'lyapti. Bizni jamiyatda bu
tashqari u boshqa Amerika haqida, Yevropa, Rossiya haqida gapirmayapmiz. Bizda bo'lyapti bu narsalar. Bu juda ayanchli holat. Ayanchli holat. Alloh taoloni buyrug'idan qochishlik, insonni inson qilib tarbiyalamaslik bu. Demak shu holatga yetib keldi. Hamma narsaga ayolni qo'yib, ayolga boshqacha qarashlik. Ayolga boshqa inson sifatida qaramaslik, ayolga bir mato foydalaniladigan mato sifatida qarashlik. Bu ayolga nisbatan jinoyat o'zi asli. Ayolga nisbatan bunday qaralmaslik kerak. Ayolni hurmat qilish kerak, ehtirom qilish kerak. Islom ayolni hurmat qilgan dinimiz. Va ota-bobolarimiz mana shunday tarbiya topgan. Ota-bobolarimiz boshqa xil tarbiya topmagan. Masalan qarang, hozirgi paytdagi bilan sahobalar davrida bo'lgan bir voqeani aytaman, hozirgi paytdagi holat bilan solishtirasiz. Salmon Forsiy roziyallohu anhu o'zlarini do'stlari Abu Dardoni uyiga keladilar. Abu Dardo roziyallohu anhu. Uylariga kelib, eshiklarini taqillatsalar, ayollari chiqadi. Ayollarni o'sha joyda vasf qiladilar. Ya'ni hadisda keladi-da vasfi. Kiyimlariga qaramagan, o'ziga qaramagan bir holatda. Unday chiroyliroq qilib o'ziga qaramagan holatda. Salmon Forisi qaraydilar u ayolga. Aytadilarki, bu qanday holat deydilar? Nima uchun bunday yuribsan? Ya'ni e'tiroz nimada bo'ladi? E'tiroz. E'tiroz ering bo'lsa, eri bor ayol eriga nisbatan shunaqa yomon muomalada bo'ladimi? Nimaga san bir chiroyliroq o'zingga qarab, yaxshiroq kiyimlaringni kiyib yurmabsan uyga? Uyda. Uyda nima uchun bunday yuribsan? Degan ma'noda e'tiroz bildirganlarida ayol zaki, zirak ayol bo'ladi. U ayol, u sahobalarni ayollar dunyoga keltirgan. Avliyolarni ayollar dunyoga keltirgan. U ayollarni past nazar bilan qaralmaydi hech qachon. U ayol zaki ayol, zirak ayol bo'ladi. Aytadiki, "Do'stingni dedi, ayollar bilan ishi yo'q" dedi. Do'stingni, ya'ni Abu Dardoni ayollarga ishi yo'q, o'shaning uchun qanday kiyinsam ham kiyinaveraman dedi. Ya'ni eski tuski kiyim kiyamanmi, boshqacha kiyim kiyamanmi, baribir qaramaydi u. Shunda Salmon Forsiy Abu Dardoni topib keladilar. Nima uchun bu masalani o'rganadilar? Abu Dardo ko'proq ibodatga berilib, ayollarga ham qaramaydigan, ovqat ham yemaydigan, shu faqat ibodat qiladigan bo'lib ketadilar-da. Ibodat qilaygin deb juda o'zlarini qiynab qo'yib shu holatga o'tib ketgan bo'ladilar. Abu Salmon Forisi buni aniqlaydilar u keyin oxirida yo'q deydilar. Sen o'zingni ham haqqing bor o'zingga. Seni bo'yningga Allohning ham haqqi bor. Seni bo'yningda ayolingning ham haqqi bor. Har bir haqdorning haqqini bergin deydilar. Keyin Rasulullohga bu voqeani aytib berilganda Salmon Forisi to'g'ri aytibdi deydilar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Endi o'sha paytdagi ayolga nazar qanday bo'lgan ko'rdingizmi? Salmon Forsiy Abu Dardoni ayollariga qaradi. Abu Dardoni ayoli Salmon Forsiyga bemalol o'zini oilasidagi nimani aytdi. Va bu joyda hech qanaqa bir fitna bo'lmadi. Hozirgi davrda agar, hozirgi davrda u nazar bilan bu nazarni tasavvur qilingda, hozir birovni xotiniga Salmon Forsiy Abu Dardoni xotiniga qaragandek nazar bilan qaraydigan odam qolmagan. Hozir hamma ayolga xuddi bo'ri qo'zichoqqa qaraganday qaraydi. Mana shunaqa bo'lib qolgan erkaklar. Va bu shakllantirildi necha yillardan beri. Shakllantirildi. Hamma narsada ayolni reklama qilaverib, hamma narsada bu narsalar. Shuning uchun bu tarbiyani, haqiqiy islomiy insoniy tarbiyani yo'qligi jamiyat uchun zarar. Jamiyat uchun hamma joyda ochiq-sochiq ayollarni ko'rsataverishlik bu erkaklarni o'ziga ham zarar. Bepushtlikka olib keladi deydi. Biz hozir tarbiyani yo'qligi, tarbiyani hayotimizdan siljib ketganligi, uzoqlashganligi va uni yomon oqibatlari, hozir ko'rib turgan yomon oqibatlari haqida gapirdik. Endi tarbiyaga qanday erishamiz? Qanday qilib shu tarbiyani hayotimizga yana qaytaramiz? Shu haqda ozgina mulohaza yuritsak, fikr yuritsak yaxshi bo'ladi. Chunki muammoni aytdik. Muammoni ko'rib turibmiz. Ko'z o'ngimizda gavdalanib turibdi muammo. Muammo, lekin muammoni yechimi, birinchi yechimi yoki yechimga qo'yilgan birinchi qadam muammoni borligini anglashda. Muammoni borligini birinchi anglab yetaylik. Mana anglab yetdik hozir muammo borligini. Endi yechim qanaqa bo'ladi?
tarbiyaga, haqiqiy tarbiyaga qanday erishamiz, shu haqda ozgina fikrlashamiz. Ya'ni Alloh taoloning marhamati cheksiz zot va marhamatining eng yorqin ko'rinishi, eng yorqin dalili Qur'onni o'rgatishlikda. Demak, Allohning rahmati mana shu Qur'onda mujassam. Qur'onga qaytish kerak. Qur'onni o'qish kerak. Yo'q, Qur'onni o'qish kerak deb dinga da'vat qilyapsan, dinga chaqiryapsan deb yomon nazar bilan qaramaslik kerak. Mayli Qur'onga amal qilmasang ham bir o'qib ko'rgin. Kim bo'lsa ham. Nima uchun? Chunki Allohning kalomi bu. Allohning kalomi. Meni ham, sizni ham, boshqalarni ham, hamma butun biz ko'rib turgan, ko'zimiz ko'rgan, quloqimiz eshitgan narsalarni hammasini yaratuvchisining kalomi. Demak, bizga nima yaxshi, nima yomonligini biladigan zotning so'zi. Alloh taoloning so'zi, Allohning gapi Qur'on. Demak, Qur'onni o'qish kerak. Qur'on Allohning marhamati, Alloh taoloning rahmatini shunday tajallisi.